Bolalar, shu joyga kelgungacha hammamiz gapirdik, vatan uchun dedik, ota onamiz uchun, o'zimiz uchun, tarix uchun, O'zbekiston uchun dedik. Hamma narsa gapirib bo'lindi. Bu o'yinda, manimcha, gapsiz bugun hamma narsaga nuqta qo'yadigan kunimiz. 3-4 yildan beri birgamiz, hammamiz уже oilamizdan ko'p bir birimizni ko'rdik shu yerda. Давай, oilaligimizni bugun ham ko'rsataylik. O'zbekistonda necha million aholi bizani kutib o'tirib, 90 minut tugagandan keyin biz ham, manimcha, boshimizni yerga qaratib o'tirishimiz. Bizlar, O'zbekistondagi hamma o'zbeklar, bugun bayram bo'lishi kerak. Bugun bu qonun kun bo'lib qoladi biz uchun. Hamma miyasiga sig'dirsin. Bugun bu kun tarixda qoladigan kun biz uchun. Faqat plyusga. Bizada bitta o'yin bor. Qatar bilan o'yin kerak emas bizga. Bugun hal qilamiz hamma narsani. Давай, hamma birga bo'lsak, bular bizdan kuchli emas hech qaysisi. Olsin Braziliyadan, Portugaliyadan, boshqa joydan, hammasi граждан olsin. Lekin bugun kim bizga qat'iy nazar oldimizda tursa, любой ni bugun hal qilishimiz kerak. Давай, bolalar, bugun hamma, bugun bizlar bilan birga O'zbekiston hamma duo qilib o'tiribdi. Ana Makkadan, hamma joydan ota onalarimiz duo qilib o'tiribdi. Xudo xolasa, hamma narsa yaxshi bo'ladi. Cho'chimasdan 100% beraylik o'zimizdan samaddacha, qolgani Allohdan. Давай, bolalar. Tarix bilasizlar, a? Bizni bobolarimiz kimlar bo'lgan, hech qachon kishi esdan chiqarmasin bola. Kim bo'lishi qat'iy nazar, hozir qarshilik, sizlar o'zbeksizlar, bola, g'urur bilan maydonga chiqib kurashinglar, tushunarlimi? Tarixni bugun yaratinglar. Xudo omad, bola. Давай, bolalar. Bir, ikki, uch.